Qarg'ish urdimikin a onasi? O jonim mani, asal to'ylarim mani. Akang hech kimni urib yuborgani yo'q. Uni men urib yubordim, tushundingmi? Akang ichgan. Akam axir. Akang ichgan. Eringizni bel suvagi singan. Oyoqqa turib ketishi juda qiyin. Nima? Akang urib yuborgan odam o'lib qolmagan bo'lsa bo'ldi. Qilg'ilikni qilgan erkatoyisi qaring yotishini. Odam bolasi xom sut emgan bandada. Dadam Rashid akaga yomonlik qilganlari rostmi? Qizim qani? O'zim. Hay, hay, sizga nima bo'ldi? Bizadan bir tiyin pul ololmaydi. Avval qizimni ovozini eshittir. O'zini uyingga qaytganingdan keyin eshitasan. Alo, aytgan pulingizni beramiz. Faqat qizimni bag'rimga eson-omon qaytaring. Iltimos.